Kurlar şunaka gepler kuda. Ha siz gitmezsen bu geplerde kim geyit hemen? Doğru mu? Vay kudoyimi. Kızımı buna kodatlar borligini hiç bilmegendim. Şermende. Şunu etemem de. Gırt şermende gerçilik. Uzum urgatıp, yorgumge salıysam, kulağa gep kirmiydi ya onu. Menemçi, küçümü yetmegeneden sizge gepir yapman. Tağın kızımı yamanla vattı da oylamayın. Yok, unaqa oylaganim yok da can. Mene, hazırım. Karin, kana kızız, yok. Ahir uyga mihman kegende, kelin hizmet kılış kereyime kereyemez mi? Yani oz onası kegendeyem yok ha? Rostanam, kana ozun ozu mu? Vay, katta bulardı. Honası da pişirilip, kula uyatkan bosa kereyedir de. Sal boş kaldım, darı kırıp git adı işin yok. Damal elle. Çerçille. Belki biraz mazası yoktur. Belki şimdi kırıp gitkendir. Vay. Ne ona kadıysız? Kızız, sapa sağ. O da mazası bu mesela bir gün mazası bu miydi? İki gün mazası bu miydi? Ne mi? Bunu yazar. Her gün mazası bu mu yaptı mı? O da sağ. Havatıranın. Beni doğru düşünün. Menden hafı bulmayın. Dem olmasın. Diyetkenim yok. Aldın işini katırıp kıp koysun çakon çakon. Kim benim olal kırıp dem olaversin. Sizden iltima şunu kız izge yakışlap düşündürüp koyayım. Hop mu? Hop buladı kuda. Kızım için ben uzur sorayım. Min bora uzur. Şimdi kızım yoşta yoşlik kılıyetkendir. Ki erkeliği kılıyıp kendir. Erke tarafı katta kıyan sizde. Vay. Tövbe. Kız izi yaşlığı kaptı mı? Ben onu yaşımda ki uçta balam bilen sigir soğarırdım. Hovlunu sıpırırdım. Tandırdan non yaparırdım. Yaşmış ha. Ne mi? 5 yaşar mıydı kız iz? Ay tövbe. Bilmedim. Hazır ki kelinle gene mi bugün ha? Bir pasta kesel bulup bahana kılışladı. İş yapmazlar. Bitti yünü tozala günce dar uçar çap kalışladı. Kaçan kalsa ınkılıp sınkılıp yürüdü. Bu mesela ben Nazım Hanı çakara kalacağım ile pe siz aldı izleyem hıcalat babam mı? Haz uzun o bilen gepleşip koyayım mı? Yo yo yo. Ya dursun. Hazır çakırıp çıksak. Kunu bilen menge mıngılıp kovakını salı yürüdü. Menge şu kereyim mi? Hayır. Yok. Nazım'ı ona kakılması kere. Onu siz de ha? Darru yanın alas. Ne sizi ki? Sel tartıp diye çakırıp koyayım. Dip çakırı gelmedim. Gep izi karayın. Beni çakım çıkıp korsa da siz de ha? Şuna kanı? Uzur. Keçirasız. Bir yoğunu oylap bakma. Ha buptu. Ertege dam alış günü. Kız izi. Yan izge cüret hemen. Yaşla terbiyele koyasız, hop mu? Hop kuda, rahmet. Şunda olsun. Kanı, Allah amin. Tişliği hatıracağım li bulsun. Amin, Allah'a gider. Hoş geldiniz. Aleyküm assalam. Öz yaşı varıp geldiniz mi? Ha, bozorga borib keldim. Siz aytgan hamma narsalarni oldim. Odamam bozorda shuncha qolib ketadim, ha? Nima? Bekorchilikdan telefon o'ylab aylanib yurdingizmi yo? Ha? Muncha qolib ketdingiz deyapman. Hey. Yo'q, ey oyijon, unaqa ko'p qolib ketmadim-ku. Taksida bordim, tez keldim. Siz aytgan matolarni ozgina qidirdim, balki shunga kech qolgandirman. Rosa aylandim, anqayib ding. Tovba. Tovba. Duch kelgan bilan gaplashib, meni yomonlab mazza qiyandirsiz, ha? Kelinlarni odat shunaqa yo'q. Faqat qaynonasini yomonlaydi. Shunaqami? Unaqa emas, oyijon.
Men hiç kaçan, hiç kimge sizi yomonlamagan mı? Albatta yomonlamaysiz de. Çünkü mendeki yaş kaynağına hiç kimde yok. Bupta, mireymezsen tez kırıp, peşin avukatının hareketini kılın. Hop böyle dayıcan. Ha, etkence. Men geçi, bir iki de almanı açıp, yaşlar yuvup, açıp, okki verin. Hop, ayıcanız meyve kurtarıp gegene kendine. Vay, oyumla geldiler mi? Ha. Ayıcanız kip gitti. Nimaga kelibdilar? Tinchlayekanmi? Bilmasam, nimaga kelganlarini. Bekorchilikdan kelgan bo'lsa kerakdir-da. Bir oz qo'ng'iroq qilganingizda yetib kelardim, oyijon. Voy, tavba. Bir safar ko'rmasangiz, ko'rmabsiz-da. Nargi safar qo'ng'iroqlar bilan yetib kelarsiz darrov, agar uyda bo'lmasangiz. Tez-tez ishlaringizni qiling. Ha, buyurtmalarını uzun kabul qilaver. Men ertaga boraman. Ha, sifatini keyin sonini tekshirib ol. Xo'p, xo'p. Gaplashamiz. Uf, apa seka. Uyda ham ish olasiz-a? Nima qilay endi? Ish ko'p. Oilangizga vaqt ajratsangiz bo'larmidi? Doim ertalab chiqib ketasiz, har doim kech payt kirib kelasiz. Nima? Uyda o'tirsam, sen maosh to'laysanmi? Men mana shu oilamiz uchun ishlayapman. Bilmasang bilib qo'y. Xo'p, bo'lsa aka, siz uchundim. Tushungan bo'lsang yaxshi. O'zi bu yerda nima qilib turding? Oyimga qo'ng'iroq qilmoqchi edim. Qo'ng'iroq qil. Qo'ng'iroq qilaman. Umuman javob bermayaptilar. O'zi necha kundan beri qo'ng'irog'imga javob bermayaptilar. Men na xafa bo'lay tushmayapman. Nimaga bunaqa bo'layotgan ekan? Faqat shuni o'ylab siqilib ketdim. Ha, men qayerdan bilaman? Oying nimaga javob bermayotganlarini. Sendan iltimos. O'zingni muammolaringga meni umuman aralashtirma. O'zimni muammolarim yetib ortadi. Keyin sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Mayli. Nima so'ramoqchi eding? Oyijon, Abbos aka, nega oyijonni qila? Oyimmi? Xo'sh, qanaqa ekanlar? Mana, kelin bo'lib tushganimga 1 yildan ham oshdi. Lekin umuman til topisha olmayapman. Yoki ko'ngillardek qilolmayapman mana ishlarini. Ha, unda ko'ngildagilardek qil. A, ko'ngillarga yo'l top. Harakat qilyapman, Abbos aka. Men ham nima qilay? Lekin har bitta qilayotgan ishimdan ayb topaveradilar. Nima? Endi bu yog'iga sizlarni oranglarda elchi bo'lib yurishim kerakmi? Mana, hamma kelinlar qaynanasini ko'nglini topib, tinchgina yuribdi-yu. A, sen ham oyimi ko'nglarini topishga harakat qilsang bo'ladimi? Amin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Oyijon, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, yaxshiman. O'tiribman. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Nima? Men kelganimdan xursand emasmisiz? Nimagadir shunaqaga o'xshayapti-da, oyi. Sendan xafaman. Ha, negayam xafa bo'lmay, shuncha gap so'zdan keyin. Tushunmadim, oyi. Nima aytyapsiz? Nimaga unaqa gaplashyapsiz men bilan? Ammo nima qildim, oyi? Nima aytyapsiz? Qanaqa shikoyat? Qaynanang ustingdan shikoyat qilgandan xabaring bormi? Nima? Qaynanam? Qaynanam sizga shikoyat qildilarmi? Nima? Qaynanamning gaplariga ishondingizmi, oyi? Ha, nega ishonmayman? Qaynanang ham ko'p katta odam, bekordan bekorga chaqirib, menga shuncha gaplarni gapirmas?
Oyi, o'zi bir yildan beri qaynanam qanaqa ayolligini rasam yaxshi bilib bo'ldim. Ana xotki siz qaynanamni bilmaysiz. Ular doim yolg'on gapiradilar hamma-hammaga. Mahalladagi qo'ni-qo'shilarga ham manrasi yomonlab chiqqanlar. Bilmayman, mani nima ularga yoqmaydi. Oxiri e'tibor bermayapman. Charchab ketdim hammasidan. Ha, u ayolam bekordan bekor yomonlamasa kerak. Sen o'zing ham xato qilayotgandirsan. A kecha ham borsam, xonangda uxlab yotgan ekansan. Uyatdan yerga kirib ketay dedim. Shu ishing yaxshimi qizim? Oyi, kecha siz borganingizda men hatto uyda yo'q edim ham-ku. A siz kelib ketganingizda uyga kelganimda qaynanamdan eshitdim. Bekorchilikdan kelibdilar deb aytdilar-ku menga. Qaynanam menga 3-4 xil mato olib keling, qo'yni tiktiraman deb o'zlari bozorga jo'natib yuborgandilar. Keyin esa sizni uyga chaqirganlar menimcha. Yomonlaganliklarini eshitmasligim uchun atay shunaqa qilganlar. Bu qaynanamning o'ylaridan biri. Hech bo'lmasa siz menga ishoning. O'zi ustimdan shikoyat qilib, kuyoviz bilan oramizga sovchilik ham tushirib bo'ldilar. Toba. Nimaga unaqa ekan? Nimaga hamma kelinlarni ayblaydi? Ha, shunaqa degan qizim. Mana kecha men ham tushunmasdan sen ayblabman. Men bo'lsa ro'zg'ori eblolmay bizni uyatga qo'yibsan deb o'ylabman. Oyi, men sizlarni uyaltirmaslik uchun ham shuncha paytdan beri jim yashayapman. Gap qaytarmayapman. Qo'limdan kelgancha hamma ishni qilyapman. Hech bo'lmasa siz men uchun oyijon. Mayli bola. Sen o'tirib tur bo'lmasam, men o'zim dasturxonga qarayman, hozir choy damlab kelaman, xo'pmi? Yo, to'xtang. Dasturxonga hech narsa kerak emas. Hozir o'zim choy olib kelaman. Siz o'tirib turing. Mana oyijon, qaynoqqina choy olib keldim. Hozir ona bola gaplashib o'tiramiz choy ichib. Qani qo'yib bo'lmasa. Tinchlikmikan? Qani, oling choyjon. Alo, Nabiy quda, assalomu alaykum. Va alaykum assalom qudajon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kelin, yetib bordim ish qilib? Ha, yetib keldi, hozirgina yetib keldi. Ay, toba. A yetib boribdi. Bir og'iz esalomon yetib keldim desa, u bu narsa bo'lib qoladimi? A? Qaligi gap bilan og'ora bo'lib, esimizdan chiqdi. Uzr, quda. Qiziz, ertalab menga quymoq pishirmasdan ketibdi. Bu nimasi, a? Men mehmonga ketyapman. Kerak bo'lsa, o'zi pishirib oladi deganida, a? Shunaqami? Tovba, yetmaganigacha oshxonada kuymalanib yuruvdi. Turganimda. A yugurib yonimga kelib salom bersa bo'ladi-ku. O'rgatmaganmisiz shuni? O'zim kirib bormagunimcha qizingiz salomni ham bilmaydi, ya, bermaydi ham. Xo'p, Jamila aka, aytib qo'yaman. Siz aytganingizdek qiladi. Ha, shunday bo'lsin. Yoningizda olib o'tirmasdan tezroq uyga jo'nating. Axir uyda ham ancha ish bor. Shuncha ishni kim qiladi? Xo'p, qudajon, tez jo'natib yuboraman. Ha, aytgancha. Yaxshilab tushuntiring qizingizga. Ishlarni oxirigacha qilsin. Chala qolgan ishlarni kim qiladi? Menmi? Yaxshilab o'rgating. Buni ustiga yetmaganiga ovqat qilyapkanda qo'shuvni xirgoya qiladim. Ey, tovba. Mehr berib qilsin ovqatlarni. Xirgoya qilmasdan. Ha, endi quda. Yoshdi. Balki zerikkanidan xirgoya qilgan bo'lsa qilgandirdi. Mengachi? U yoqmaydi. Shuni aytib qo'ying. Yaxshilab o'rgatib, quloqiga quyib yuboring. Bo'ptimi? Bo'pti. Sog' bo'ling. Tovba. Onasi nima yo'q, qizi nima? Ana oyi,
Men nima degandim? Mayli qizim, sabr qilaver. Balki bu ayol qarigan uchun shunaqa bo'lib qo'ygandir. Sabr qilsang, hammasi yaxshi bo'ladi. Abbas? Abbas? Labay oyi. Menga qara. Oyi. Yo'q, o'tir. Nima gap oyi? Tinchlikmi? Sen bilan bir gaplashib olay degan edim. Agar keliningiz haqida bo'ladigan bo'lsa, meni ishlarim ko'p, men bora qolay. O'tir. Darobaxona qilib qochib qolmoqchimisan? A? Senga mazada, a? Darro gapdan qochib ketasan. Men bo'lsam, xotiningni odam qilaman deb fuvonim falakka chiqyapti. Oyi, qo'ysangizchi. Yana boshlayapsizmi? Ha, boshlayman, boshlayman. Chunki boshidan tabimdagi qizamasida u. Unda nega uylantirdingiz? Nozimani o'zingiz topgansiz-ku. Men qayerdan bilaman o'shanda bunaqa noshitligini? Toba. Odamlarning kelinini ko'rsang, havasing keladi-ya. Labbay oyijondan tili bo'shamaydi. Ishlaydi, pulini topadi, oyligini ham qaynonasiga olib kelib beradi. Qudalarichi har bayramda to'lib toshib narsalar olib keladi. Tabriklab. Biznikichi na bir ishni eplaydi, na ro'zg'orni eplaydi. Buni ustiga qo'li ham shirin emas. Jonga tegdi. O'zi bir kungina uydaman, oyi. Hech bo'lmasa shu kuni dam olay. Charchab ketdim. Men shunaqa keliningiz bilan uydagi mojarolaringizdan. O'zi oxirgi paytda uyga kelishga ham besilab qolganman. Ha, u yoqda u dedi. Bu yoqda siz bu deysiz. An nima qilay menam? Shuncha ishim qolib, endi mana shu uyni mojarolarga ham aralashib yuraymi? Ha, shunaqada, ha, shunaqa. Bu bilan xotiningni yonini olyapsan-a? Shunaqami? O, bolam. Sal erkakroq bo'lgin. Esingdami? Dadang darvozadan kirib kelganida titrab turardim. Seni xotiningchi? A? Seni xotining. Uydamisan, uydamasmisan, keldingmi, yo'qmi, bilganini qiladi. Yetmaganiga tili ham o'n qarich. Tovba. Agar yoqmasa, haydab yuboring oyi. Keyin qutulamanmi? Keyin tinch yashaymizmi? Sanga gap bo'lsa bo'ldi, a? Ey Xudo, nega meni hayotim bunday? Nega meni qaynonam bunaqalar? Axir qanday chiroyli niyatlarda bu xonadonga kelin bo'lgandim. Oyjon o'g'lini qizg'anyaptilarmi-kan? Ammo unaqaga o'xshamaydi. Shunchaki sababsiz meni yomon ko'rishlari mumkinmi? Tushunmayapman ularni. Eng yomoni onamga yomonlab ularni ham dillarini xufton qilyaptilar. Axir onamda nima ayb? Kelin! Kelin! Labbay oyijon! Ay, to'g'ri karmi bu? Labbay oyijon! Qayerda yuribsiz? Bugun tushlik qilamizmi, yo'qmi, ovqatingiz tayyormi? Turishini qaranglar buni. Yo'jon, ovqat pishiga yana ozgina bor. Hozir tayyor bo'ladi 20 daqiqada. 20 daqiqada?
Açımızdan uldurarken sizde hamamızı ha? Ben sizge neçe martta etkem ben. Tüşleyip aydıge avukat tayyar bulup dursun da. Vay, oycan. Geçireyim. Uyuşlar bulan bulup avukat kılışım az yine keç kop gitti. Hmm. Uy işlerden kuatken izge minnat kıvas mı hala? Değil mi? Bitti siz kılas mı uy işlerini ha? Hazır 20 dakikada tayyar kop gelme. 20 dakikada? Ya tuba, ah kudayma. Uzumu uyumda. Uz vaktada avukatı yolmayayım ama ha? Ah kudayma. Oycan, hazır tezleştir var ama. Hiç adam olmasa ekansız uzun. Siz karaktırın. Oycan, iltimas oyumlarını bizi de kımayın. Alo? Selamun aleyküm. Ha, men. Men bo'lmay kim bo'lar edi? Albatta tinchlik emas. Qizingizni dastidan. Bizning uyda hech ham tinchlik bo'lmaydi shekilli. Qizingizni quloqiga gaplarim biridan kiradi, ikkinchidan chiqadi. Hech qachon meni gaplarim vaqtida bajarilmaydi. Tavba, bu qizni qanaqa tarbiya qilgansiz o'zi? Hayron mana. Shunaqa gapiraverib charchab ketdim. Menimcha meni gaplarimga jahl qilib ataylab qiladi qizingiz. Shuning uchun o'zingiz unga gapirib qo'ying. Meni gaplarim quloqiga kirmayapti. Sal tartibga tarbiya berib qo'ying xullas kalom. Voy tovba. Uzr deyurasiz har safar. Muncha uzr deyish yaxshi ko'rasiz, ha? Oxiri bormi o'zi? Jonimga tepib ketdi o'zi hammasi. Oyjon. Nega hadib oyimlarga meni yomon urasiz? Oyimlarni bu ishlarga nima aloqalari bor? Bilasizmi, endi hozir ular qancha siqiladilar? O'zi yuraklari kasalligini bilasiz-ku, oyjon? Xo'sh, nima deyishim kerak edi? Maqtashim kerakmidi sizni? Ha? Menga qarang. Hammasi jonimga tegdi. Qani, darhol narsalarni yig'ishtiring-da, uyimdan chiqib keting. Oyjon, bo'ldi, gapirmang. Necha marta gapirish mumkin o'zi? Keting deyaman bu yerdan. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Abbos aka. Tavba. Qachon xotini aytganimni qiladi, ya? O'zi bilganidan qolmaydi. Jonimga tegib ketdi hammasi. Tavba. Nega qarang? Nimaga qaqqayib turibsiz? Yo'qoling ko'zimdan. Chiqib keting bu uydan. O'rgildim. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Kelinmush. Kim aytadi buni? Yoshdi pa? Xo'sh. Bugun nima qilmoqchisan, o'g'lim? Nima qilardim, oyi? Ishga ketaman. Ishdan chiqib nima qilasan keyin? Qiziq savollari berasiz, oyi. Har doim ishdan chiqib uyga kelaman-ku. Senchi bolam, bugun to'g'ri ishdan chiqib, qaynonangni uyiga borib, xotiningni uyga olib kel. Nega, oyi? Agar o'zingiz qayda bordingiz-ku? Agar men uni qaydagan bo'lsam, 3-4 kun onasinikida turib, tarbiya olib kelsin deb qaydadim. Endi olib kel. Oyi, nimaga mana shu keliningizni hech ham chiqishtirmaysiz? Menmi? Men chiqishtirmaymanmi? Voy tavba. Men unga o'rgatyapman. Yaxshi xotin bo'lsin, yaxshi kelin bo'lsin deb to'g'ri yo'lga solishga harakat qilyapman. Qo'ying, oyi. U kelsa yana janjal to'plon boshlanadi. Kerak emas. Menga qara. Bugun olib kelasan, tamom va salom. Shundaymi? Olib kelasan deyapman senga. Nima? Sen ham meni gapimni ikki qilyapsanmi? Meni gapimni ikki qilyapsanmi, bolam? Lekin oyi, tushuning. Bo'ldi, ko'p gapirma. Olib kelasan dedim, olib kelasan. Xotining ta'tili tugadi. Uyga kelib ishlarini qilsin. Shuncha ish turibdi. Nima? Men qilamanmi hammasini? Nima? Men sizlarni cho'riylamanmi? Tavba.
Duo qiling. Endi men boray. Mana bu boshqa gap. Ilohim, yaxshi borib kelgin. Ilohim, qo'sha qarib baxtli taxtli bo'linglar, bolam. Alloh. Rahmat, oy. Yaxshi o'tiring. Allohga topshirdim. Esaroman borib kel, bolam. O'g'lim, siz o'g'lim deganman, kuyov emas. Nozimani siz asramasiz, kim asraydi? To'g'ri, bundan ham xato o'tayotgandir. Biroz yoshlik qilayotgandir. Lekin bunchalik qadrlamaslik bilmadim. Meni qizimni avaylab asrab katta qilganman. Ko'zimni oq qorasi axir sizga ishonib uzatganman. Oyda 2 marta qaytib kelyapti. Nega bunaqa bo'tganini tushunmayapman. Oyjon, to'g'risini aytsam, men ham ikkalalarni oralariga tushirib charchab ketdim. Menga ham oson tutmang. Nozima ayolim bo'lsa, u ona. Meni tushuning. Onamga qarshi gapira olamanmi? Ha? Ayting. Nozi, seni ham tushunmayapman. Nahotki qaynona kelin kelishib yashashi shunchalik qiyin bo'lsa, nimaga biz ham boshqa odamlarga o'xshab tinchgina yashamaymiz? Oyim yoki sen telefon qilsang, javob berishga yuragim bezillab qolgan, bilasanmi? Yo sen onamni gapirasan, yo u kishi seni. Ofisda ham qachon bir xotirjam ishlaganimni eslolmayman. Men harakat qilaman, bo'lsa aka. Oyjon xolagandek kelin bo'lishim uchun astoydil harakat qilaman. Oyjon ham rasa ham oshirib yuboryaptilar. O'sha kuni ham arzimagan narsa uchun haydavordilar-ku. Siz ham intamasdan chiqib ketib qoldingiz. Men ham jahl ustida chiqib ketdim-da. Oila bunday bo'lmasligi kerak. To'g'ri, oila bunday bo'lmasligi kerak. Qizim, sabr qil. Ha, xatolaring to'g'ri, o'zingni ustingda ishla. O'rtada Abosjonni ham qiynab qo'yganingiz qolatdi. Lekin oyi, bu ahvolda yurma. Uyingga qayt. Mayli. Sizlar kelinglar o'zingizlar. Bemalol gaplashib olinglar. Ojon, ahvolingiz yaxshimi? Choydami beringmi? O'zi sizga ish buyurishga ham qo'rqib qopti odam. Hech nimadan ishtama, yukingizni ko'tarib oyingizga jo'naydigan bo'lib qopsiz. Yo'g'-ya, ojon, unaqa emas. Bu deyman, uyingizga borib, oyingizga rosa meni yomonlasangiz kerak-a, mazza qilib. Tinmay ish qilaman deb rosa shikoyat qilgan bo'lsangiz kerak-a. O'shaning uchun oyingiz kir mashinani jo'natib turadi-a. Ha, u nima? Uni tug'ilgan kunimga deb bergandilar. Shunaqa deng. O'zi uyda xarajatimiz ko'p. Tinmasdan mashinani varlatib ishlatsangiz, qancha to'k ketishini bilasizmi? Uni pulni onangiz beradilarmi, a? Yo'q, ey oyijon. Ha, shunaqa. Bu yog'ini ham sal o'ylash kerak, kelin poshsha. Bo'pti, boring choy olib keling. Thank you.
kızım, mayli. Şu haftanın oxirida bolalaringni olib ke. Vay, kim qarardi bolalaringga? Ana, Nozima qarab turadi. Vay, ikkalamiz bozorga tushib, yaxshi-yaxshi narsalar olib keramiz. O'zi nima kerak edi senga asosiy? Vay, kir mashinaga bekorga pul sarflab ovora bo'lmagan. Ana, uyda kir mashina bor. O'shani olib ketasan. Akanga aytaman, seni uyinga olib borib tashab keladi. Biz baribir uni ishlatayotganimiz yo'q. Bo'pti qizim, yaxshi o'tirgan. Salom degan hammaga, xo'p bolalaringni olib qo'y. Bo'pti. Rahmat. Endi nega qarang? Hali kir mashinani yaxshilab o'tgutini artib, korobkasini tashlab yormagan bo'lsangiz, korobkasini kiygizib, xuddi magazinda chiqqandek tayyorlab qo'ying. Abbos kelsa, olib ketadi. Nimaga oyijon? Voy, bizga kir mashina nima kerak bor? Atigi 3 kishi bo'lsak. Qaynagachisi uyda, ikkita oila, bitta hovlida yashaydi. Odamlar ko'p, ularga zarurroq. Lekin oyijon, u kir mashinani a? Labbay? Bir nima degandek bo'ldingizmi, a? Yo'q, oyijon, hech nima. Shunday bo'lsin. Xudam qo'ng'iroq qilyapti. Alo? Tinchlikmi, nima gap? Assalomu alaykum Jamila opa, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, yaxshiman, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Qizim yaxshimi? Kuyovim ishlari yaxshimi? Qizim ancha o'zgarib qoldimi? Aytganingizni qilyaptimi? Qizingizmi? Qizingizchi? Qizil qor yog'di desa ishonaman, lekin sizni qizingiz o'zgarishiga hech ham ishonmayman. Voy. Unaqa demang, quda. Xudo xolasa erkak keliningiz bo'ladi. Ha. Shunga hech ham ishongim kelmayapti-da. Uf, nimasini aytay ekan, ha? Qaysinisini aytay? Masalan, mana bugun ertalab shirinlik qildi. Na mazasi bor, na matrasi bor. Tavba. Shuncha xarajatlarni uval bo'lgani qoldi. Endi sizga yoqiy deb, ojonimni xursand qiling deb pishirgandir deb bolam. Voy, shunga ham xafa bo'lasmi? Ha, bu safar o'xshamagan bo'lsa, keyingi safar albatta o'xshatib pishiradi. Sizga gapirishga oson. Tavba. Gapingizni qarang, ha. Nima? O'g'lim pulni yerdan sipirib olibdimi? Shuncha masalliq rasvo bo'ldi. Tavba. Tag'in bezrat menga qarab, o'xshamay qoldi oyijon dedi. Na yaxshi gap tushunadi, na yomon gap tushunadi. Boshim qotib qoldi bular. Voy. Voy, nimasini aytasiz? Tavba. Men sizga aytsam, yuvinish xonasini har kuni tozalamaydi. Bu nimasi? Ha? Sanitariyami bu? Tofogani, pilisosni svetga yoqib olib, gilami u yoqdan bu yoqqa pilisos qilaveradi, qilaveradi. Hamma anaqasini, shirsini tortib olib. Cho'tka bilan mundo artib tozalab qo'ysa bo'ladi-yu, yo sipirib qo'ysa bo'ladi. Nima? Ot chofatganmidi ustida? Xudoyma, bu qizingizga nima bo'lgan? Qanaqa katta bo'lgan bu? Juda ham hayronman. Uyingizga borgan. Bu narsalarda o'rgatyapsiz mishqini? Voy, mayli, uzr quda. Kelsa men yana o'zim gaplashib qo'yaman qizim bilan. Voy, bo'pti, bo'pti. Ha. Borganda o'zingiz ham tushuntirarsiz. Ja, aqlingizlar, sizlar ona bola. Voy!
Oyijon, yaxshimisiz? Ahvolingiz yaxshimi? Hech qayeringiz og'rimayaptimi, oyijon? Biroz boshim aylanyapti, xolos. Sizga tinchlantiruvchi ukol qilishgan, oyi. Shunga biroz boshingiz aylangandek bo'lishi mumkin. O'zi ahvolingiz qanaqa? Yoki shifokor chaqiraymi yana? Yo'q. Shifokor kerak emas, bolam. Ancha yaxshiman. O'zi menga nima bo'ldi, bolam? Zinadan yiqilib ketibsiz, oyi. Yaxshiyam jiddiyroq narsa bo'lmapti. Keliningiz ko'rib qolib, darhol shifokorlarni chaqiribdi. Shifokorlar ham biroz dam olishlari kerak deydi. Ha. Esladim. Telefonga chalg'ib zinadan sirpanib ketdim. Ehtiyot bo'lmapsiz-da, oyijon. Mana qo'rqitvordingiz-ku. Yaxshiyam jiddiy xavf yo'q ekan. Xudoni o'zi asradi sizni, oyi. Men tovuq sho'rva sab qo'ygandim. Olib kelib beringmi? Ha, darhol olib kel. Men ishga ketishim kerak. Darhol qaytaman, xo'p? Mayli. Mayli. Ishingga boraver, bolam. Siz bemalol ishga ketavering. Oyijonimlarga o'zim qarab o'tiraman. Mayli, oyijon. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi bo'ldi. Men ishga ketdim bo'lmasam. Hop. Hozir oyijon. Men shundoqqina qaynoqqina tovuq sho'rvani sizib olib chiqaman. Ichsiz quvvat bo'ladi. Hozir. Oyijon, mumkinmi? Kelavering qizim, kelavering. Oyim sizni ko'rgani kelgandilar. Kirsam maylimi deb so'ragandilar. Voy, nega so'raysizlar? Kirgursinlar. Oyi, kelavering. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, jamila. Yaxshimisiz, quda? Yaxshi keldingizmi, tuzukmisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q, o'zingiz yaxshimisiz? Qaytanga kelganingizga xursand bo'ldim. O'zimcha kelmasangiz kerak deb o'ylagan edim. Voy, nima kelmas ekanman? Ha, endi o'zingiz ham bilasiz-ku. O'rtamizda qanchadan qancha gaplar o'tdi. Sizni rosa xafa qildim. Bu kunidan battar bo'lgan deb kelmaysizmi deb o'ylagandim. Voy. Unaqa demang, quda. Qattiq xafa bo'laman. Siz aytsiz, qizimni kamchiliklarini aytgansiz, to'g'irlasin degansiz. Nima bo'lsa ham, bolalarimizni o'ylab gapirganingizga ishonaman. Sizdan shu paytgacha hech ham xafa bo'lmaganman. Voy, rahmat sizga. Tushunganingiz uchun rahmat. Lekin men sal qaynonaligimga borib
oshirardim shikilli. O'sha kuni ham agar esizda bo'lsa, sizga Nozmadan shikoyat qilayotgan edim. Tiyg'anib ketganimni sezmay ham qolma. Bu menga jazo bo'ldi menimcha. Bunaqadir men Jamila opa. Yoshlik o'rnak bo'lishimiz kerak. Hamma ham xato qiladi. To'g'ri. Muhimi bolalarimizning baxti. Qolgan hammasi o'tib ketadi Jamila opa. To'g'ri, to'g'ri. Lekin meni deb ikkita yoshi o'rtasiga sovuqchilik tushishiga sal qoldida. Unaqa emas oyijon. Aslida o'ylab ko'rsam, o'zimni ham kamchiliklarim juda ham ko'p ekan. Hozir shu xatolarim hammasini sizda ishlayapman. Xudo xolasa men bilan maqtanib yurasiz. Voy qizim ey, siz bilanchi shu sizdan faxrlanib yursam bo'ladi. Axir shuncha qaysarliklarimga chidadingiz, sabr qildingiz. Ilohim baxtli bo'linglar. Ilohim qo'sha qaringlar. Rahmat oyijon. Sizga ham rahmat quda. Shuncha gap so'zaga qaramasdan og'ir kunlarimda yonimda bo'ldingiz. Voy, ne bunaqa deysiz opa. Tinchlikmi ekan? Alo? Alo, Gulnoraxon? Voy, assalomu alaykum Jamila opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Oddiyman. Shu desangiz, qizingiz ustidan shikoyat qilgani qo'ng'iroq qilayotgan edim. A? Nima? Shikoyat? Bu kelin hech o'zgarmadi, o'zgarmadi-da. Hech kimga hech nima demay, er xotin yarim kechada tug'ruqxonaga ketib qolishibdi. Nima? Tug'ruqxonaga? Ya'ni aytmoqchisizki? Ha, ha, Gulnoraxon, tabriklayman. Polvondek navaralik bo'ldingiz. Ilohim umri bilan bergan bo'lsin, rizqi nasibasi bilan bergan bo'lsin, ota-onasi bilan bergan bo'lsin, o'zligidan ko'payirsin ilohim. Siz bilan men rohatu farog'atda shularning rohatini ko'rish nasib etsin bizaga. Voy xudoga shukr. Voy xudo sizni ham tabriklayman. O'zingizga ham nevaram bori bo'lsa. Voy. Hazirsiz qursin-a xudo qo'rqitib yubordingiz. Qo'rqib ketdingizmi, a? Bo'pti Gulnoraxon, tez mana yonimga keling, birga ko'rgani tug'ruqxonaga boramiz. Voy, xo'p bo'ladi Jamila opa, hozir uchib boraman. Bo'la qoling. Men ham hozir kiyinib turaman. Xo'p, xo'p. Xudoga shukr.